Просто bugun video davomida kuzatishadi. 2 million 200 ming so'mdan zo'r qo'chqorlarni olib kelganman. Otangizga rahmat. Xudo xohlasa bugun Joni boru sog' bo'lsin. Boshqacha bo'ladi. Bunday qilib, shunday qilib, shunday obuna bo'lib qo'yishadi. Biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Gap. Hammaga assalomu alaykum. Chorva olam kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun Xudo xolasa hafta kuniga, bugun payshanba, 18 iyul 2025-yil. Hozirda biz Namangan viloyat To'raqo'rg'on tumani оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'iga, Sanjarbek do'stimizni mini qo'y fermalariga tashrif buyurganmiz. Videoni o'tkazilmay oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab, bittadan laykni bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" yozib qo'yamiz, xudo xohlasa. Obuna bo'lmagan akalarimiz o'ng tomonda obuna bo'lish, kimdadir подписаться, shuni bosib, qo'ng'iroqchasini chalib qo'ying. Inshaalloh biz chiqarayotgan shunaqa misol bugun Hisori chiqqan, biz ertaga Arashan, hamma qo'ylardan chiqadi. Xabardor bo'lib turasiz. Sanjarbek do'stimiz inshaalloh hammani ishini bitirgan, qo'y yoqsa, ko'nglingizga yoqdimi, jiz aytdimi, aloqaga chiqasiz. Do'stimiz yana aytilgan narxidan o'tib beradi. Qo'llab laykni bosib turasizlar. Sanjarbek, Yo, assalomu alaykum obunachilar. Alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Sizmisiz, sog' salomat. Obunachilar, xudo xohlasa laykni bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" yozib turasizlar. Bugun video davomida kuzatishadi. 2 million 200 ming so'mdan zo'r qo'chqorlarni olib kelganman. Otangizga rahmat. Xudo xohlasa bugun Joni boru sog' bo'lsin. boshqacha bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin. Xo'p, bugungi necha partiya bo'ladi? Xo'p, bugungi 4 partiya qo'chqor chiqadi. 4 partiya, xudo xohlasa. Mana to'rt partiya qo'yimiz bor. Bular sizlarga chiroyli qilib narxini yoritib beraman. Birinchi partiya soni nechta buni? Birinchi soniga do'st 35 ta soniga hammasi qo'chqor, xudo xohlasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Yosh oyliklari endi qanaqa endi bular? Yosh oyligini do'st oldini 8 oylikka olishaveradi, pastini 7 oylikka olishaveradi. 7 oydan 8 oygacha. Oydan 8 oygacha. Bo'ylarimizchi endi, bo'ylarimiz xohlasa. Bo'ylarini shu yozyapmiz, asli metrimiz bor. Issig'idan misol mana olyapti, issiq bo'lyapti, qarang. Buni metr qo'yish shart emas, yigitlar. 70 dan baland hammasi. 70 dan baland. 70 ga olishaveradi. Kelishdik. Otangizga rahmat. Kam bo'lmang, topganingizga Xudo baraka bersin. Yemog'i ichmog'i sog'ligi joyida. Kishiga bizdan qo'zi olgan odam 10 kun sinab olsin. Yesa ularga, yemasa bizga qo'ysin. Gap. Telefon o'chiradi xotirjam. Xo'p, bularni endi 35 tasini hammasini bir joyga oladigan akalarimiz bor, ha? Xo'p, yarmini 4ta, 5 ta olamiz degan endi bo'pti, hop, boshidan gaplashaylik. 35 tasini bir joyga olamiz degan akalarni nechi puldan qilib beramiz? 35 tasini bir joyga bo'lsa, qani? Alloh taolo topganingizga baraka beraversin. Sotganga ham Xudoyim Mard barakasini insonsiz, bersin. bilamiz. Xudo Bitta narsa. xohlasa. Shu narxni aytayotganimda yo qo'yni ko'rsatayotganimda yo bo'lmasam men bunaqa qo'y keldi deganimda "Otangga rahmat, yangi partiya olib kelibsan" deb laykni bosib, kommentariy yozib tursa boru, Joning biz charchamay ishlayveramiz, o'g'il bola. Otangizga rahmat. Endi bitta Qani? narsa. Bismillohi rohmanir rohim. Bu narsalar hali 37, 36, 35, 34 ham yo'q narx. Ha? 32 da hammasi bir joyga ketaveradi, yetkazib berish mendan. 32 dan. 200 ming so'm. Obunachilar, mana qo'ylarni ko'ring, xudo xohlasa. O'zingizdan bitta baho beringchi, xudo xohlasa endi kamerada to'g'ri. Shuni obunachilar, buni to'liq ko'rish imkoniyati yo'q.